Chiqma, chiqsang. Hammaga salom, bolalar. Bugun biz final qismi, to'rtinchi qismini olamiz. Uchinchi qismi, o, qalisa ukajon, uchinchi qismi final bo'lishiga va'da bergandim, lekin uchinchi qismini final qilolmadim-da, afsuski. Bo'pti, cho'cha. Yetim o'zdan. O'lib qoldik-da. O'zdan xursand emasman. Ha, o'rtaga kiramiz. Abdulla, uchtali ochdingmi? Yo'q. Men ochdim. Kirdimmi? Abdulla, kirdingmi? Ha, men ham turdim. Yaxshi, mazza. Uch kishi bo'lib o'ynaymiz. Yana ashashimi? Bitta. Yana ashash. Biz Finalımizda. Men ovqatga Abdulloh bilan siz kulich kartaga. Rahmat. Abdulloh bilan men kulich kartaga? Yo'q. Ikkalang. Abdulloh bilan men ovqatga, siz kulich karta. Obunachilar, rahmat sizlarga 42 ta obunachi uchun shuncha mehnatimga. Yana 8 ta obunachidan keyin biz 50 taga boramiz. Iltimos, bahorgacha 50 ta bo'laylik. Oho, bu Men sizlarga va'da beraman. Ovqatdan. Ey, yo'qol, men qaziyman. 50 ta bo'lsak, men o'zimga общий video, eng zo'r bitta zo'r video chiqarmoqchiman. Hozir. Hammaga salom, bolalar. Bugun men hozir o'zi o'yinga kirgandim, lekin g'alati ban berib chiqib, hozir men nima qilganimni ko'rdinglarmi, obunachilar? Haqiqiy dunyoda ham, o'yinda ham arvohman-da men, qaranglar, men nima qilalayapman. Uka, aka, Gapirish. Hop, gapiraveringlar. Uchtali och. To'rttala. Uchtali och. Uchtali ochish. Ochdi. Kirdim. Kiyimiz, aka, kiyimiz qachondir o'zgartirasiz. Mana meni Abdulloh bilan kiyimimni qarang, bir xil, sachimiz bilan kiyimimizdan sachimizdan tashqari. To'g'rimi, Abdulloh? Bo'ldi, kirdik. Kirdik. Men yiqilib tushdim. Sen ustingda bo'lganimda uzr. Men xursand emasman uzr. Oh, ana obunachilar, kirdik. Birinchi men qaziyman. Men qaziyman, Abdulloh. To'xta, shoshilma. Va Voy. Abdulloh. Men yopmadim o'zicha. To'p topdim o'zim. Abdulloh, nimalar qilyapsanlar? Paypoq. E, Abdulloh, sen hech kimga berma. Voy dod. Aka, men jinnimi? E, hakkalda ovyapman bilmasdan. Qaychi Mayli, sen nima berdi? Oltita. Banan olib keldingizmi sen ham? O'zim oldim buni. Yema, aytdi nima? Abdulloh, mayatda senga, mayatda nimadir yotdi senga. Yaxshi, rahmat. Qani u? Qani u? Обед bo'ldimi? Ha, обед bo'ldi menimcha. Menga ovqat sotib berishadi ham 11 ta bo'ldi anaqa. Shokolad. Ha, bular bitta kulcha avval urdi. Nimaga Ha. desang? Yurolmayapman, do'stim. Jim, sal sekinroq gapiringlar. Ber bu mangani. Nima ovqat berishyapti-kan? Kulcha, kimda nechta бумага bor? Menda ikkita бумага bor. Berasan, meni ber. Beshta kulcha bo'ldi. Meni yuzimga bermayapti bu. Borchi. Mayli, hech narsa bermayotgan bo'lsa, kelaver. Обед tugadi-yu. Kel oldimizga, Abdulloh. To'xta. Go'sht sotib olasan. U qo'l, mana bu qo'l, mana bu soqolli odam qo'lchi. Hamma бумага ngga ol, hamma бумага ngga. Hammasiga olyapsan? Hammasiga, hammasiga, hammasiga. Menga ham berasan. Bo'ldi, ketdik. Ke, ke, ke. Siz qazib turing, men yopib qo'ydim. Ber. Men tushaman. A, qochi. Yo'q. Mana yopyapman, bo'ldi. Ovqat berish. Hozir bitta sandiq aylantirib olay. Ey, nima tusharkan? Sandiq topdingizmi? Dinamit! Uy bomba tushdi. Tashlang yerga. Hozir bum bum bo'ladi, aka. Bunday bossam, ana bo'ladi. Ha, bitta bosib bunday qilib turaman. Bunday qiling. Ana bum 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 bum. Bum bum. Bo'ldi. Zo'r portladi. Ovqat tashlab berish. Ko'chaga chiqing. Ko'chaga chiqdim men. Abdulloh, qanisan? Mang, Ochyaptim o'zimi. Qani? mang. Qo'lingizga beryapman. Nima berding? Kulcha. Bu xirada tanishmidi. 12 ta. 10 hozir 23 ta bo'lar ekan. Bekitdi. Лучше бумага. Sen buni ista бумага. Abdulloh, eshik bekitib olasan. Ey, yo'q, Nimaga? bekitmay qo'y. Ketdim men. Yopaman. Bolasi. Yo'q, o'lmayman, xudo xohlasa. Wow. Manga. Ha, bular обед bo'lsa ochilsin. Siraki meni yo'qitib. Ko'tardim, mana ko'tardim, tur o'rningdan ko'tardim. Rahmat. Hozir uni mana bu buni bular bilan boshini bir so'raman. O ikki bor ekan. Qop bor ekan. Ha, bular anaqa Xotdog. Mayli. Nima nimalar olishding? Men xotdog olyapman. Ana pulingani? Ha, hammasiga oldim. Meni ber bu manga. Qoning och o'zi. Yo'q, men pichirayman. Achudum men bu manga yeyman. Pastroq gap. Bolalar, shunday qilib biz qochib ketishimiz kerak. To'xta, qulog'im haligina qolib qoldi. O, Men betib qo'ydim. Menga betib qo'ydim. La la yetolmaysan. La la betib. Bet bo'ldi. Oy, oy jonim. Обед ga kirish kerak. Olma berilyapti menga. Mayli bolalar. Qani, sen nima berasan? To'rtta. Kimda To'rtta nechta anaqa bor? To'rtta bumaga bor, to'rtta bor. 33 ta bumaga bor. 200 ta to'plashingiz kerak. Ketyapman. Qara, bananni yo'q. Menga narsa bekitib turishman uni. Menga Yopib qo'y Abdulloh. Yo'q. Yo'q, apa. Abdulla, senda nimalar bor? E, teshik joy topdim. Men yetti ana qildim. Hamma yoqqa bo'ldim. Tamomni yeydi. Menda olib qo'ying. Sandiq chiqib qolsa. Bu men bitta teshik joy topdim. Qani? Mana. Ziddi. Qoch. Bomba menimcha 2 marta portladi. Mana shu yerda kattaroq qazing. Voy, Men ham kirdim. men baliqni suvaytini topdim. O, pashsha uradiganga bu pashsha uradigan bo'lib qoldi. E, eshik yopilmish qilib. Yaproq. E, ochiq ekan mana. Kech payt tushdi. Yopdim. E. Kimdiring men bilan chiqish. Eshik yopib olishasan. Chiq kimdiring. Mayli, eshik ochiq turaversin. E, ana kirib olsa. Mayli o'zim yop. Chiq. Abdulla yopib qo'yadi. To'xtab turish. Ey, bekitash. Hamma jo'ramiz hozir degan. Bekitdingmi? Zo'r narsa topdim aka. To'xtash hozir men. Tanga topdim. Olma, men olma. Tanga topdim. Eshik olish. Tanga topdim. Eshik to turib tursan Abdulla, hozir boraman. Eshik bekitishdingmi? Bekitdi, bekitdi. Bekit eshik. Bekitdi. Mana yo'q. Abdulla sen olmay beraymi? Yo'q, ket. Mayli, tasha. Tasha. Voy, bo'lmasa yeb. Nima yeysan? Buni ko'ryapsanmi? Boltani ko'ryapsan? Mana shuni bittasini tashlaydi. Xo'p, bosdim, lekin ololmayapman. Qizil narsa top. Tegma akaga. Tegma menga. Ha, obvo bo'ldi. Tanda yetan. Ob bo'ldi, ob bo'ldi. Ob oldingmi? Abdulla, sen parosat Tanda yetanu. Ko'p narsa beradi. Bomba. Bomba nechtaga? Bomba nechtaga? Bomba nechtaga? E, Abdulla bomba kerak emas. 12 taga bomba kerak. Unda bombaga to'playlik hammasini. Yo'q. Siz ключ kartaga to'plang. Men ham bitta tutay. Mana uni yeb tashla. Yeb tashla. Bu yerda ключ karta bor. Ko'rsatdi. Qaranglar, bu yerda ovqat bor ekan mana. Nima qani? Mana, men bu yerda ключ kartada ovqatlar bor ekan. Kola berasanmi? Rahmat. Nima berdi? Kola. Kolami? Tam deydi. Yeyaverma, qo'lni ochsa yeysan, jinni. Abdulla qal'aga qaytib menga anaqa berishasan. Qalamas, qamoqga qaytdi. Kolani. Nima yoqqa ber. Kimdan eshitdi? Bu ham kola beryapti ekan. 46 ta bo'ldi. Nima? Kolani. Ikkita shirin kulcha, ikkita xuddi, to'rtta anaqa ham bor, kolam bor. Nima? Yurolmayapman. A, menga narsa tashlab berish ko'p gap. Eshikni o'zingiz yopib qo'ying. Narsa tashlab berishmaysanmi? Qo'ydim. Senlar bilan Ma. o'ynaydi. Ma, Tasha, yana tasha. boshqa yo'qda. Gam Abdulla chiq. Mang. Bu yo'q. Ana tashladim. Voy, Abdulla avval. Abdulla tashani. Bosolmayman endi. Shirin kulchani bunday bosasan, onani bosasan. Qani? Berdi sizga. Berdi bo'ldi. Mana Men tushib ketdim bolalar. Men ham tushib ketdim. E, eshik bekitish kechpay tushdi. Kech payt eshikni bekitlaring. Men o'zim betib qo'ydim. Men joyimdan qochay. Hayya, to'yolmadim o'ynatdi. Abdulla chiqib ketma. O'lib qolsang qaytib kirolmaysan. Bo'pti, men uxlab qolay. Oh, to'p topdim. Qoch, men olaman. Ko'p berar ekan to'pam, 5 ta berar ekan. Rostdan. Ha, mana. Redki-ku. Mana, 4 ta berar ekan demoqchi edim. Ha. Sovunni ham olayman. Qani? Yo'q. Sovun 4 ta, sovun ham 4 ta berar ekan. Mana yerda aniq sandiq bor. Ha. Men ochay. Mayli, oching. Hozir men bitta narsalarni olaman. Sovun 4 ta berar ekan deyapdingmi? Ha? Ha, to'g'ri aytibman. Mana 4 ta berar ekan. Sovun emas bu. Oching aka tezroq. Anaqani nima edi? Mana ochyapman. Bomba tush, bomba tush. Yo'q, qo'lga bomba tushdi. Ha, Xuddi tushdi. xuddi. Chiqdim men. Chiqdingmi? Yorug' tushibdi. Men qazishni boshlayman. Abdulla endi qazishni boshlayapti. Va sovun topdim. Kimda qanaqa lapatki? Ha, menda pashsha uradigan. Menda anaqa lapatki. Bomba olsammikin yoki chips olsammikin? Ha, bular chips olib kelib menga ber. Men tani topdim. To'xta, olma, olma. Men olaman, Abdulla qoch. Mayli. Abdulla men ключ kartaga to'playapman-da, ko'proq bo'ladi shunda. Oh. Qani? 6 ta chips bo'ldi. Qani? Aka, ustinglardan tashlayapman. Quvvatim tugadi. Chips. Yeyaptilar. Quvvating tugadimi? Ma. Qani? Men Ol. chips. Yeb ol. Abet bo'ldi. Mazali. Abet bo'ldi bolalar, abet bo'ldi. Voy dod. Abdulla, senlarda nima bor? Nechta anaqalaring bor? Bitta shirin kulcha, ikkita xuddi, to'rtta chips, bitta pitsa. Menga pitssani tashlab Bu berasan. menga bering. Pitsa bilan burgering bormi? Yo'q. Nimalaring bor? Hot-dog tashlab berasan a? Mhm. Ha, bular pitsa 63 ta bo'ldi, kam endi. 63 ta bo'ldi. Nima? Anaqa Bo'lmaganmi? Pissa berishdi. Ikkalang ham chiq. Men Bekitib mana. qo'ydim, ikkalang ham chiqdingmi? Men pitsa. Tasha. Anaqa ham tasha bitta. Ma. Sizlar yopib qo'yasizlar. Burger tasha. Tepada. Mana senmisan? Ma. Ha? Mana. Ay, tani. Kravatdaman. Ey, tani mana yetar. Orqamdan boringlar. Orqamdan Keldim. boringlar. Qani kalit? Nimcha menda qorong'i bo'lib qoldi. Ana anaqani olmasang qorong'i bo'lar ekan. Hozir men kalitni olaman. O'ling. Tez tez keling. Kalit. Bekitdimmi? Bekitibman. Qani kalit? Qayoqda? Mana talit. Orqamizda boring. Keling. Mana ekan. Ketyapman mana. Oling. Olaman, hozir olinmayapti. Tushib ketyapti kalitim. Tushib ketdim. Ha, tushib ketdi. Qayoqqa tushib ketdi? Mana. Asab buzib. O, va nihoyat men ham belkurakka o'tdim. Ay. Ha, bilay kalitni olishdi, unga boshqa narsalarni olyapman. Kalit. Kirishdi kattalashdi. Aka, siz qaysidasiz? Belkurakdan qanaqadasiz? Ko'rsatingchi menga. Ha, men Patinta taliginda Qanaqada? Ha, men ham mana shundami? Patinta. Endi sen tushding, mana meniki. Chiqish bitta. Bizni tugatyapsizmi? Ha, bittadan chiqish. Chiqdim. Chiqdingmi? Eshikni yopib olasan. Men ketdim. To'patandi. Hopma, eshikni yopib oldingmi? Yopdim. Voy, yiqilib tushdim. To'g'ri, yop, to'g'ri, yopdingmi? Yopdim. Ya. Ay, ustimdan tush. Iflos. Voy, yiqilib tushdi. Bile, ertalab tushib qolyapti. Voy, voy, voy. Oz qoldi, politsiyachi ushlab olishga. Sal qursa. Shundan Ya, aka nima qilyapsiz? Nima? Yig'lab tashladim. Men pastdan chiqdim, ko'rdingmi? Grill. Menda yetarli narsalar bor hali. Menda ham ovqat jiddiy ozaydi-da. Yana kalit, oltin tushsa meni chaqirish hopmi? Mayli. Ovqat baxti bo'ldi. Nimcha pastasiz aka? Degan orqamdan borasizlar. Voy, nimadir topdim. Aka, nimadir topdim. Nima? Tanga. Ha, tanga qanisan? Oldimda turgan senmiding? Mana aka, keling. Qanisan? Keling tez. Meni Hozir boshdan chiq. birta bor. 31. Abetam. Mana. Kim bomba beradi? Bomba olasanmi Abdulla? Nechta bumagin bor? Bumagin nechta? 31. 31. Ovqat olsang, kam gapirma. Abdulla, sen ovqat ol. Men kunichkardagi to'playapman. Faqat ovqat ol. Men bomba to'playapman-da, bomba. Ha, Abdulla bombaga to'plasin. Bo'pti, bombaga to'plasin. Faqat men ovqatga to'playman ekan deman. Kustati siyib siyib dedi. Yo'q, sen Tualet qayerda ekan? Tualet. Oltin topdim. Qani? Oldimga keling. Oltin meni oling, oltinni. Keling aka, mana. Mana shu yerdan rosa ko'p oltin chiqdi-chi. Qani, mana shu kalur. Ha, bu. Yana bitta xatgar. Qattani meni ber, qattani meni ber. Men aytdim, menimcha. Abdulla Topildi. keyin bitta Abdullaga ham beramiz, o'tuvchisi. Eshikni yopinglar. Men bekitib qo'yganman. Men betib qo'ydim. Men ketdim. Bekitib. Qayoqqa? Yuraman shu yoqlarda. Sandiq topdim. Och, och. Och, Ochdim. nima chiqyapti? Nima chiqyapti? Kız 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 kız. Ukol, yaxshi Abdulla. Quvvating tugasa ishlatasan. Ishlataverma, ishlatib u. Tashlab yubordi menimcha. Men ham sandiq topdim. Nima bu yonib turdi? Oling. Oldim sandiq. Ochinchi. Pistolet to'g'ri. Ochinchi sandiqni. Hozir bo'lmayapti. Normalniroq narsa tushsin-da. Nima bu? Bomba tushsin. Ha, Öyle burger tushdi. Yaxshi. Yo'q, men chiqolmayapman. Eshik ochiq ekan-a bolalar. Hamma yoqda ochib qo'yishibsanlar-u. Eshik yopiq qattan. Qo'rqib ketdim. Eshikni ham bekitdingmi? Sal qo'zi o'lib qoladi. Sen uni yig'lab yuborardim. Men yig'lab qolar. Menda ovqatim ko'paydi, yaxshi. Menda ham ko'p. Bir 100 taga chiqaryapmanmi anaqani? Nechta bo'ldi bumagiz? 109 ta. 109 ta 200 taga oz qoldi. Endi 37 bor. Endi men 37. Qazishga ketdim bolalar. Ertaga ko'rishamiz. Ertaga ko'rishamiz. A, bitta ko'rishamiz. Ular 20 ta 8 ta qop top oldim. Mana qo'yat. Abdulla, senda nechta anaqa bor? Ha? Isima yo'q. Mayli, bolalar. Isima yo'q qopimda. Nechta anaqa bo'lmaga bor? Kim bu? Abdulla yo'qol. Qayerda qaziyotgan joydami? A? Menman. Mana. To'xta, men qazyapman. Cho'ka 456 69 sizmisiz? Ha. Cho'ka 456 69. Yo'q, emasman men. Bila. Metga tushmay Tutamda. Aka, ключ karta qayerga kerak aytdim? Ключ kartani mayatga ishlatasiz, ko'ryapsizmi? Mana mayatga. Eshik ochiq tursin. Mana mayatga ishlatasiz aka. Hozir 120 ta bo'ldi. Mana shu yerga kirsangiz ключ kartadan anaqa bo'ladi, ko'pgina ovqatlar bo'ladi shu yerda. Nima Men berdi? menda. Nima beryapti ekan? Pitsa. Pitsa. Menga bitta yeguliklardan berasizlar balki. Endi 19 Beraman. ta bu banda bor. 19 ta? Keling aka. Sen bomba olyapsanmi? Yo'q, meni haliyam bomba yo'q. Bomba keldi. Qani? Bomba keldi shekilli. Qop, shirinkulcha, lapata. Demak, sen mana bomba, mana u qiz bomba beryapti ekan, chiq tez tez. 19 ta ekan. Ke. Qani? Mana, ol. Bittaga yetdi, xolos ketdi. Ishlatishmay tur, men tushganman. Ke Abdulla, tush. Yedim. Tush. Kechpa tushdi. Tush qani? Tush qani? Tush. Bekitib olish. Bombani tasha Abdulla, bombamni tasha. Massan tasam yubordim. Qayoqqa? Pasta. Pastga tushgan. Rost. Yomon portlabdi. Yana 19 ta Yomon portlab ketibdi lekin. Rostdan. Qoch, yomon O'rdak, o'rdak topdim. Voho, nimalar bo'ldi? Va, men olay. Mazza! Mazza! Yomon. Tangamo. Tangaga tegishma. Men tandan olaman. Tangaga tegishma bolalar. Nima bo'lyapti? Mana qo'ya toshda yetdik. Bomba qachon tashlashga ulgurmayapti. Men olaman. Eshik chiqish bitta eshik bekitib olasanlar. Abdulla, sen hali ham tashlayotgandamisan? Mana bu ko'k yotilaton narsa bo'latan. Bo'ldi. Ketdim men. Tangani olib qo'yishmadingmi? Yo'q, olib qo'ymadik, yo'q menimcha. Olib qo'ydi Abdullo. Bermadi hali ham. 13 ta bo'lmagan bo'ldi. Nima olsam ekan? Bum bum bormi? Yo'q. 25. Bum bum bormi? Yo'q. Bum bum bormi? Kulish karta kelibdi. A? Kulish karta kelibdi. Yo'q, u hozir. Mana aytan sariq chachida yetan. Endi aka. Nechta bo'lmagan bo'ldi? 100 nechta ham bo'ldi. Men qo'lcha oldim. 100 nechta ham bo'ldi? Ha. Lekin bu qismda qochib ketishimiz kerak. Men aytgan. Qochish. Toshni qaziyolyapman-u. Nima desan? Manaqa lapatkadaman qo'limdagi. Ovqat baxti. Hozir chiqaman men. Ovqat baxtimi, ovqat? Bolalar, qozoq tilida qorbobo nima deyishlarini bilasizlarmi? Dedi maraz. Zo'ra, dedi maraz deyish mazzada. Nima beryapti? Kola beryapti ekan. Coca-Colami? Coca-Cola. Pepsi Cola-da, Coca-Cola emas, Pepsi Cola. Kim kolani kola deydi? Men masalan ba'zida kola deyman deb kola deb yuboraman. Va yashil norlu bo'latan. Voy, kim yopdi aka? To'p topdim. To'p nima beryapti? Bolalar. Mana. Pastroqqa tushishimiz kerak. Yomon past qazib yuboribmiz aka. Men qazyapman-da buni. O'rdak topdim. Nimadir topdim, aytdi, ko'k. Qoch, Habilo. Oling. Mani orqasiga qarang, ko'k narsa bor. Qani? Orqasiga. Bog'ay bu. Olavering. O, qara Abdulla, qo'lim chiq, Abdulla, chiq, Abdulla, chiq. Mana chiqdim. Tashqariga deyapti. Moni qara qo'limdagi nimaligini. Sen pastchiroq degandasan, a? Endi menikini qara. Sen pashuradigandanmisan, Abdulla? Gulaytmi? Ha, Abdulla? Hali ham pastchiroq. Ha, yetmadim. Eshik bekitib olish. Ko'proq qazi. Eshikni bekitib olish. Ko'proq qazishing kerak, Abdulla. Eshikni bekitib olish. Ay, iplo. Nima qilding, jinni? Men yopmoqchi edim. Nima desa yopma. Nima desa yopmasan. To'g'ri bo'ldi. Men qazigan ketdim. Eshik bekitib qo'yishgan bo'lsang bo'ldi menga. Men uxlayman. Gilamda yopdingmi? Men ham jichi ona. Oh, buncha pastasan. 155 ta bo'ldi bolalar. Rostdanmi? Yo'q, o'la. 4 sekund. Aa, ustimdan yotma. O'zi men bundan to'kingdir sonaman. Bo'l tezroq Abdulla, qaz yerda tezroq qazasan. Ko'proq Sizlar qazi. menga вообще ovqat berishmayapsanlar. Ruh hammasini o'zim topyapman. So'rasangiz beramiz. Men So'rasangiz beramiz. Chips berishyapti ekan. Ключ karta kelmabdi. Bitta qiz beryapti chips. Ключ karta keldimi? Yo'q hali. Kelmadimi hali? Nechta bor bo'lmagiz? Meni 28. 155 ta. Bo'lmaganmi? Menda 0 ta. Men faqat ovqat olyapman. Bum bum keldi menimcha Abdulla. Bum bum. Nima bum bum? Bomba. Ha bum bum. Bum bumni o'zim ora qolay, qani bum bum? Qani bum bum? Bum bum. 6 sekund qoldi boshlanishiga ovqat. Bum bum. Nima aka, nimadir topdim men yerda. Teymi? He? Kalta yeysan hozir. Кошелёк topdim. Abit bo'ldi, ketdi. Bo'ldi. Nima? Oldingmi kashalaydi? Ha? Bo'p senga. Nima? Tezroq ключ karta olish kerak. Xuddi beryapti ekanmi? Bile ovqatim tugamayapti shu yerda. Sen qopmi? Qop beradigan o'tiribdi-ku. Bir qizil nur topib ol. Bir qizil nur narsa bor. Men faqat ovqatga Buvangda. to'playman. Sandiq. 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 Ol, och. Aylantir, nima Qis, qis, nima qis, tushdi, nima qis, tushdi, nima qis, tushdi? Bombaga ozgina qoldi. Ну блин. Блин emas, блинчик deyish kerak. Appa. Abi ular seni oltingda. Oltin, oltin. Qani? Olmay turish, men olaman, ukalarim. Nimadan men olmayman? Tushun, tushun aka, oltin. Hop, tusholmayman. To'lganda qopim. E, Abdulla, sen olmay tur. Ha, bular chiq. Sen men eshikni ochib chiqib ketaman, sen qulflab qo'yasan, xo'pmi? Kim ochdi? Men chiqing. Hozir ana sal ketyapsan. Ketdi. Bye bye. Bo'pti, men ketdim, bolalar. Oltinni olmadingmi? Oltinni olib qo'y meni. Hop. Hozir men tushib olaman. Chichma, chichma, chichma. Men chiqyapman. Fu. Politsiyachi тупой, politsiyachi Chiqib olma, тупой. Abdulla. Chiqmayapti. Ko'k narsa topib oldim. Aka, bu final qilsa, iltimos, mana shuni oxirigacha tugatib olaylik. Tugatamiz. Qaysi birinchi chiqishmi? Ha, bular menga kelsa. Bola hozir video. Sizlarga zo'r yangilik, meni ukam 15 talik qopib oldi. Ajoyib. Bizni albatta like bosinglar. Aka, siz olmang, siz to'playapsiz sizda bo'lsa. Bizga like bosmanglar, bizga obuna bo'linglar, like bosinglar. Chang'illashma. It qurib bordi, yondim. Chiq. Abdulla, kalta yeysan. Aka, obunachilarimga aytib qo'ying, menga obuna bo'lishlarini. Ey, hammalar obuna qo'ylar. Agar obunachilar obuna bo'lmasanglar, mana kacha kechqurun uylarga kelib turib rosa uradi sizlarni. Hozir mana bu xuddi Abdulla, bola oltin o'zingni oltin tuqaman. chiqsa menga ayting. Kim xuddi yeydi, mana tasadim. Menga hozir eshitma kerak emas. Men sovunda oldira anaqa bor edi, oltin bor edi, Yo'q oldingizmi? ekan, ololmayapman. Topolmayapman oltinni. Abdulla olib bo'pti dedimi? Abdulla, nima oltin topib qo'yding sen yana? Men oltinni Oo. qani? Men oltinni nimada olaman, olmadim. Ha, rosa olmabsiz-da oltinni. Qayoq qozga, qayoq qoch? Ana sandiqmi? Sandiq qani? Men ochay. Kim oldi? Ikkita oltin bor ekan Men oldingizda aka. olaman. Bitta ekan, mana ekan. Ha, burger tushdi aka. Ha, Oltinni olvorishma. Ye, Abdulla, oldimdek senmisan? Ma paypoq ol. Aka, nechta bumagingiz bor? Hozirmi? Hı. 188 ta. Ketdi, chiqdi aka. Hozir. Men qaz olaman, meni quvvatim to'p. Hop. Yemakda xuddi yotibdi ekan. Yerda xuddi yotibdi ekan aka. Qani? Men olib oldim. Patintiqni o'zim olaman. Bo'pti, olaver. Chiqdim. Keling siz ham aka. 200tamidi? Ha, 200 taga edi. Eshikni kim yopadi? Men yopaman. Keling tez tez. Keling. Keling aka, keling, keling, keling. Keling, orqasida politsiyachi bor. Yomon bo'lyapti-yu. Bo'ldi, bo'ldi. O'zi eshikni ochma. Sen yana olaman. Yomon bo'ldi-yu aka. Kelyapsizmi? Yomon bo'ldimi? Qani chichi. Ertalab ham eshikni yurguncha. Mazza qilib kuldim lekin. Chichi to'qasi stoping. E, nima bekitding? Bola chichi. Bekitmadim. Nima, bum bum sotyaptimikan? Ol. Ula. Ol go'sht. Bum bum oldingmi? Ha, bum bum. Ha, bu tosta bo'laman. Tashlab etir, men ham ketyapman. Ketdi. Chichi to'qasi olmayapman. Yoting aytaman. Qorong'i bo'lib qoldi aka menda. E, eshikni bekitib qo'y, eshikchi. Hozir hali abitan bo'lgani yo'q. Tashladingmi? Mana. Tashladingmi? Men tashladim. Portlagani yo'q-ku. Popladim. Tumda bum bum bor. Hech kim yo'q. Abit bo'ldi. Xuddi berishyapti ekan, xuddi beryapti ekan. Mana kiyimlar. Aka, nechta bo'ldi bu manga? Nechta bo'lmadi? 206 ta bo'libdi. Kulichi yarta keldimi? Qachon kelar? Yerda kelmabdi-da. Aka, aytib bersin, tabriklayman. To'pladik. Obunachilar, shu to'plaganimiz uchun menga obuna bo'lib qo'yinglar. Yesta. Zo'rg'a. Yesta tumatis bor. Bolalar, shuni to'rtta qism qildik. Shuning uchun menga obuna bo'linglar. Turolmayapman. To'rtta qismda mazza qilib kulib, mana o'ynab va nihoyat ключ kartani olib qochib ketamizlar. Biza qochib ketganimizdan keyin sizlar 12 sekund. Bilet, qaytmasam bo'lmaydi-da. Eshikni bekit. Hech kim hech qayerga chiqmasin, bo'ldi. Hop. Beka! Hech kim hech qayerga chiqmasin. Voy, dud, Abdulla narsalarni olib qo'yyapti. Oltinni olib qo'yyapti ama. Senda 15 talik qop bor-da mazza senda. 15 talik qop. 15 talik qop bilan prishki bir dom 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 ye. Зато menda nechta? Nima? Nima topib? Nima qaltirayapsiz aka? Qaltiramang. Qani To'xtang, joyida turing. manga beroldim. Qani 10 ta bu manga 6 6 6 7 6. Menda nimalar bor a? Tanga nechta bunaga berar ekan dedi? 10 ta. 10 ta tanga 10 ta bunaga berar ekan. Abdulla, chiq. Ovqat beraman. Menga ham ber, Hablo. Eshik beka. Menga ham ovqat ber. Beka. Betyapman. Bo'ldi. Mana ovqat. Qani ber. Mana. Ber. Mana. Boshqa narsa ham berasanmi? Mana. Mana. To'xta. Men yana bumbum topdim. Kim bumbum beradi? Ключ karta sotishyapti bu ekan. Ключ karta. Bunda bum bum, bunda pashshuradigan, bunda xotdog. Bunda qop, hali ham ключ karta kelmabdi. Yes, Hablo. Hablo, sen o'zingga qop sotib ol aka. Nimaga? Sotib ol aka. Qop olmayman. Nimaga? Hozirla qochib ketamiz, qopni nima qilamiz? Abdulla, menda ham bum bum bor. Bumbummi? Ayiq. Menda ham bum bum bor. Ayiq. Poplat bilanchisi. Ana portlatyapman bum bumni. Bam! Oltin! Hablo, men olaman. To'xtab tur. Mana men Sandiq ham aylantiraylikchi. poplatyapman. Burger tushdi. Nima bum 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 bo'ldimi? Men aytayam. Ha, bum bo'ladi. Aka, oz qolibdi shu qochib ketishimizga, kavlab qochishimizga ya. Ha! Kavlab qochib ketyapmiz. Ключ karta olamiz deb. Ha, to'g'ri aytyapsiz. Oson shuncha harakat qildik obunachilar. Shunga yarasha menga obuna bo'lib qo'yinglar. Кошелёк. Кошелёк nechta berar ekan? To'rtta berar ekan. Обед ham tugab ketdi. Qani oltin? Oltin ana shu yerda. Yo'q. Ana shu yerda, ana shu yerda. Ha, qachon ключ karta kelar ekan shu zerikib ketdi. Mana xo'ja. Mana xo'ja bunda keldi. Sen endi shundamisan, biz belkuraytamiz, Abdullo. Nimada, Abdullo? Ana qarang, mana qo'lidagini qarang. Pistoletni olib olish. Tashlab ketdim senlarni. Pistolet topdim. Kech payt tushdi, hamma chiqish oldimga. Nimaga ekan? Chiqish? Chiqish, hammamiz mana yerda o'tiramiz. Oxirgi sekundlar. E bolalar, men Uxlab qolay, bibilar. Ana va nihoyat bolalar. Men eshik bekitib qo'yishasan, men ketdim. Xo'p, va bolalar, va nihoyat qochyapmiz. Eshik bekitib qo'yish. Mana xo'ja, men betib qo'ydim. Ablo, nima yeysan? Bum bum. Bum bum olib keldingmi? Bum bum bor menda. Oho, seni shuncha narsalar bo'ladani. Qani? Ole, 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 ole. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0. Nolda aytmay Ключ kartani ko'rish. Ya! Bum bum. Qop bu. Bu chips. Ключ karta o'zi, ключ karta yo'q. Заебал. Rosa kutganingda ключ karta ham kelmaydi. Ha, Endi bitta бумага bo'lganda ключ karta keladi. Borib. Oma. Oho, qancha pastga qazib yubordik. Nechta bo'ldi, Habibullo Men sen? bum bum oldim, do'stlar. Бумага mi? Men ham bum bum olaymi? Ha, men bum bum olib portlat bo'ldim. Ben qizil nurman, qizil nurman. Bitta bum bum oldim men. 198 ta qoldi. Aka, nima qilganingiz bu? Lashdim 223 ta. 235 ta edi men. Bilasanlar. Ключ oldim. Обед bo'ldi. Обед bo'ldimi? Bo'ldimi? Va yop. Och. Ay, ochyapman. Nima Bitta bum beryapti? bum oldim-da. Bu safar qochmasak bo'lmaydi. Ertaga bum bum kelmasa, kavlab qochib ketaveramiz ekanda. Ha, to'g'ri. Ey, ключ karta. Ключ karta kelsin. Ключ karta kelma. Men yana bum bum olaman. Abdullo, Abdulloga mazada 15 talik qolibdi Abdulloda. To'g'ri aytasiz. Men ham Baba bosa odam olaman, amal qilar Abdullo. ekan. Ключ kartaga pul qolmaydi keyin. 16 ta chips bor. Men buldan tasab qo'ydim, tam yedi buldan. Keyin men senga chipsdan beraman. Ol. Yurolmayapman. Vo vo. To'xta, joyingda tur. Vo. Vo. Yaxshi, meni oltita chipsi. Bu ya aka, pastdamisiz? Yorug' tushib ключ karta tez-tez kelsa edi boru. Kelmasa kavlab qochib ketamiz menimcha. Kecha qoldi. Abdullo, men chiqdim. Abdullo, men chiqib ketyapman. Eshik bekitib olish, xo'pmi? Bekitib olish eshikni. Voy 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 voy. Kelyapti. Qo'ydim. Yo'q. Kelmasin, e? Qayerdasan? Abdulla? Mana men pastdaman. Eh, bolalar, ключ Bolalar, men tepaga chiqib oldim. Mashina qilib turib, bunday chiqib olyapman. Bolalar, zo'ri, ha? Hozir videoni pauza qilib turaman, bolalar. Anaqa ключ kartaga 5, 4, 3, 2, 1. Ключ karta kelsin-da. Ключ karta kelmadi. Qop. Ikol. Pashsha uradigan. Kishini. Bo'ldi, chidolmayman. Kavlab qochib ketamiz. Kimda bum bum bor? Meni bum bum yo'q. Menda bor. Tashim bo'ldi. Endi qazib qochib ketamiz ekan. Odamga alam qilyapti boru. Shuncha aytganimizda. Ha. Nechta бумага ngiz bor? Ko'p o'tayam. Mana men yopib qo'ydim. Ochib, yo'q, men ochib qo'yibman. Yopib qo'ydim yana. Eh, Alam qilar-da odamga. Shuncha yutganimiz. Keldingizmi aka? Keling. Bum bumingizni tez-tez tashlang. Hozir tushib olay. Sportni ololmadim. Keling. Ila tusholmayapman. Bum bumni tashlang, bum bumni tashlang. Sayonara. Ana, portlaydi. Bu. Uxti, men yerda pistolet bor. Sandiq. Ol. Men ochaman. Och. Bum bum. Bum yo'q. Bum bum tushdi ukamga. Yes. Bum. Oldimmi? Hatto topdim men. Men olay, to'dim Abdullo. Men ham olay. Oltita Eh, eh. berardan qoldi. Mana oltin topdi, tegishma. Oltinim oldim. Yaqinroq kelamiz. Qoldi. Yaqinda 200 ta qilib yuboraman men. Bo'linglar, bo'linglar. Beka, men pastga tushib ketdim, bolalar. Men ham pastga tushib ketaman. Voy, men yopolmadim. Mana yop. Ha, ertasi kuni bum bum kelmasa bormi, o'ldirib yuboraman. Rosa Mana nihoyat yopdim men. Бумага miz yo'qligida kelaveradi. Endi 300 ta to'plab qo'yganimizda kelmaydi. 15 ta. To'xtinglar, meni qutqaringlar. Kimda bum bum bor? Hech kimda-da. Meni ham bum bum yo'q. Nimadir topdim. Bu yerda qazyapmizmi? Jichi qoldi. Jinchi qoldi. Chiqib ketamiz, chidaymi? Bolalar, bo'ldi. Bizga ключ karta kerak emas. Ey, mana har galda kimdir olsin. Olmasin. Iltimos. Ye, bolalar! Chiqish, chiqish, hamma chiq. Birga tushib ketamiz. Yutdik, bolalar. Biz qochib ketdik. Qochdik. Nima? Politsiyachi tushdi. Bile, politsiya chiqqanda tushdi. Qochdik. Qoch, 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 qoch. Qochdik, bolalar. Saqla. Men o'lib qoldim. Qochib bo'lmayapti menda. Bolalar, Menda qochib bo'lmayapti. qochyapmiz. Sakra. Saqla. Qayoqqa boramiz? Mazza, bolalar, qochib ketdik. Qochib ketdik. E, men qocholmayapman, o'lib qoldim men. O'lib qoldingiz? Orqangga qaradi, o'zi kelyapti. Kelyapti. Qochishimiz kerak, bolalar. Bular bir qarasam yerda qazyapman. Qochdik. O'lishdik. O'limiz, biz qochib ketamiz. Biz abadiy yashaymiz. Sakra. Qiyinlashyapti. Bolalar. Uka, orqamdamisan? Yutdik. Qochib ketdik. 40 minut 55 sekundda qochdik. Menchi, menchi. Bolalar, yutdik. Hammaga xayr, bu final edi, bolalar. Biz qochib ketoldik. Ko'ryapsizlarmi? Biz qochib ketdik. Menda 100 ta olmos bor. Nimani ochsam ekan? Qochib ketdingmi? Qochib ketdik, bolalar. Ham Nimaga? Oz, 166 ta. Bu xullas, bolalar, hammaga xayr, bu final qismi edi va biz bu videoda shu yerda tugatamiz.